Hozirgi bozor ahvolida olma telefonninki 1000 koin, 2000 koingacha qaysi tiplar sotib olsak eng muvofiq olur. Ma sevetni bir sevet 13 Pro Max'ni yaqindan buyon yig'ib oldik. Ana ma telefonni jiq do'stlarimiz biladi, ham ishlatib boqqan. Bu ham dastlab e'lon qilgan vaqtda 10 000 koin e'lon qilgan. Hozir bas intayin muvofiqlashdi. 2000 koin atrofida telefon sotib olgan do'stlar olib qolsa, mush telefon tanlasanglar bo'ladi. Masalan, bu telefonningki bunda atroflar qaraydigan bo'lsakmi, shular pak pokiza, yuanjuan holatda. Telefonningki sig'imi, telefonningki umumiy ahvoli qarab bahasi 2000 koin, 2,5 ming koin chiqadi. 6 8 so'm ekran. Shogan so'mi intayin yaxshi. Bunun arzonroq qaysi deganda, ya'ni 11 Pro Max hisobda mana shu 12 Pro Max bilan bir daraja tuvan chiqadi. Telefonningki umum iqtidor jihatda cho'ng farq qilmaydi, lekin to'g'ri 4G to'g'ri chiqadi. Olma 12ning tuvanning hammasi 4G to'g'ri chiqadi. Ekrani o'xshashli 6 8. Buning bahasi 1500 koydan 1800 koy jisi qarab o'xshamaydi. Endi uning tuvan qaysi degan vaqtda olma 13 2000 koyning ostida, bu 1800 koy atrofida, undan keyin 12 Pro bu 1600 koy atrofida, undan keyin olma 12 1300 koy atrofida, olma 11 Pro 1000 koydan 1300 koygacha, olma 11 1000 koydan 1100 koygacha, undan keyin Chaos Max 1000 koy, 1200 koy, undan keyin olma Chaor 1000 koyning tövani 8-9 koy atrofida. Yuqorqidek 1000 koy, 2000 koygacha telefon sotib deydigan do'stlar olib qolsa, mushu so'zlab bergan bahoni cho'diga asos sotib olsanglar bo'ladi. Ya'ni bu mutlaq baho emas, do'stlar. Telefonningki umumiy ahvoli qarab, shu telefonning bahosi 1200 koy, 200 koy u yon bu yon bo'ldi. Chunki bu telefon chiqqani uzun bo'ldi, ba'zilar surik chiqdi, ba'zilar ko'ni bo'lib qoldi, ba'zilari ekran almash, moy almash degandek ahvoli bilan telefonningki bahosiga ta'sir ko'rsatib qoladi. Ana bu telefon sotib olgan do'stlarimizning ba'zilarini so'rayotgansizlar, batareyasi yuanjuanmi deb. Batareya yuanjuan chiqmaydi. Jiqlarningki asosan bozorda 99% bu tipik telefonlarningki moy almash chiqadi. Moy almash bo'lgan bilan buni kompyuterdan uchir chiqmaydigan, telefondan hech qanday uchir chiqmaydigan qilib, asli zot altida almashadigan texnika va shu xotirjam sotib olsanglar bo'ladi. Amsa mushla yuqorqidek mushla telefonga ehtiyojim bor deydigan do'stlar olib qolsa, jiroqdagi do'stlar boshqa undan qo'shib sotib olsanglar bo'ldi. Urumchilik do'stlarimiz bo'lib qolsa, bevosita do'konimizga kelsanglar bo'ldi. Do'konning o'rni Urumchi, Jungsen 3 qavat Ender telefon aloqasi.